assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan zohid duldoshoiv sotiladigan bitta shu qisir bolasi yo'q sigirimiz bor suti bor variantdagi sigirlarni shuni narx navosini aytib o'tiadi bugun hafta kuniga dushanba sanamiz yigirma yettinchi fevral ikki mingyigirma uchinchi yil manzilimiz andijon viloyati sharxon tumani batxoshim mahallasi o'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar ko'rib turgan nomerlaringni oxirilozaa aytib o'tiladi suti bor deyildi so'rab ham oldim oz kein kam kosin hozir kelishsa yana kamini to'ldiramiz hoir anaqasiga o'tsa bo endi bo'yi baland ekan lekin bo'yi baland biru o'ttizdan oshiqqa o'xshayapti bo'yi usta hozir yetti litr sut beryapti deyildi bu janvarni usti to'rtta tuqqanmi deyildi de. to'rtta tuqqan yaxshi bersa yetti uh, o'n litrgacha chiqaraveradi sutni deyilgan husir variantdagi molimiz bo'yni ucha lekin ye bechyuzi yo'r shekilli qonni ko'rib turibsizlar qon chiqqan shumol katta molni o'zi sotiladi toa tuqqan to'rtta tuqqan deyildi to'rtta tuqqan ebich salomligida aybi yo'q bozorga chiqmagan bozorga chiqmagan xudo xohlasa bozorga chiqmagan variantdagi shunaqa свой suti bor <laughs> so'rayotganlarga yaxshi variantdagi ko'pchilik so'rayapti so'rayturdi ebich salomlig joyda shu yetti litr atrofida hozirgi kunda sut berayoigan bo'la yaxshi ba ko'proq beradi deyildi lekin ichini ham ko'rib qo'yamiz hozir qiziqqanlarga aniq qilib aytib qo'yiladi man yani ichini ko'rasizlar ichi sakkizta ekan menimcha a ko'rinyaptiu sakkizta katta katta oralari ham ochilmagan maydalanmagan ham ichi katta katta ekan' bo'ldi sakkiz kuray hisoblanadi yosh ekan sakkiz kurak yebici zo'r ko'rinib turibdi o'zi solomiham joyida deyildi molni aybi yo'qa aybi yo'q bozorga chiqmagan xudo xohlasa sog'ilishlar ham yuvoshligi yuosha ha yh yuvosh yuvosh odam tanlamaydi tanlamaydishma puli nechi pul pul o'n aka kam bor kam bor xudo xohlasa kam bor kelishdiilara kelishib arzon qilib yani yani. berdilar tutaylari katta katta ekan yelinlari oqadan ekan to'g'risi bu yaxshi baxsa to'g'risi yaxshi odamni qo'li tutsa meni bilishimcha o'ntadan ham oshradiganga o'xshayapti ko'rinishini o'zi ko'rib turibsizlar katta mol kichkina mol emas lekin qo'yilmagan deydilar qisir yaxshi mol ekan janalar yoshi ham yosh ekan qirqilgan menimcha firmadan chiqqan bo'lsa ham kerak Katta mol ekan. 11,5 million so'm kami bor shunaqa sigir sutka deganlarga yoki qisirga deydiganlarga ma'qul keladigan mol videoni qilibsilar yaxtarganarga yordam bo'adi dehqonchilikda eng muhimi xudo xohlasa dehqonchilik bozor bozor umuman ko'rmagan keyin egalari o'zi rossiyada ham menimcha rossiya nomeri ham oh, beriladi mana shu nomer ham berilsa kerak yolg'on qo'shilgan yo' lekin xudo xohlasa no. no. yaxshi yaxshivariant kasal pasal to'g'risia o'ylanmaysizlar xudo xohlasa yaxshi hozirgi kunda bozorda ko'p bu mollarni birontasi chiqmagan ekan bozorga mana shu tomonlar sizlarga plyus uyda olaman deganlar rosa seroq bo'lyapti hozirgi kunda eshitmay qolganlarga tashlab yuboresizlar xudo xohlasa uydan mana chiqib qoldi endi bunaqa navoslar bo'lsa novoslarga ham mana shu almashtirsa ham bo'laverar ekan misol uchun bunaqa grifor yoki semental bo'lsa endi u oshganini ozgina razmerini misol uchun sizlar katta yok kichkina ke'lib qolsa bulini kelishilgan holda yo qo'shasizlar yok kamaytirib e bu u molni egalari qo'shib shu holda ham kelishilaveradi ekan u tomonlama ham bo'laveradi shu mollaringizni uyda shunaqa novoslar bo'lsa yaxshi u tomonlama ham kelishilaveradi o'zi ham sotilaveradi xudo xohlasa menimcha manaortada aniqroq rostdan ham gar yaxshi balsa o'n litrdan oshirishi ham mumkin oshgan ham bunisuti o'n littidan oshiqroqham bergan deyildi o'zi ko'rinib turgandi mana aniq qilib so'rab oldimham suvyor <laughs> lekin bu to'g'risi yemga ham rosa oladigan payti kelibdi susti o'zini o'zi baqib o'sha o'zini o'zi baqib beradigan variantdagi mollar rostdan ham to'g'risi olti litr sutham hozirgi kunda a qaymag'i zo'r bo'lsa qirq mingdan oshiq daromadi bor <laughs> yetti litr <laughs> olti litr <laughs> sut qiziqqanlargaeni telefon nomerimiz birinchi rossiyskiy nomerni aytsak plyus yetti bilan us to'qqiz yuz bir <laughs> to'qqiz yuz bir 613 yuz o'n uch olti yuz bu nomer rossiyada ishlaydi telefon qilsalaring ham javob beriladi yozsalaring ham telegram whatsapp orqali gaplashilaveradi egalarini nomeri ikkinchi nomer o'zbekiston nomeri to'qson uchlik sakkiz yuz o'ttiz olti sakkiz yuz o'ttiz olti nol uch o'ttiz yetti nol uch o'ttiz yetti bu nomerga endi shu atrofga kelib misol uchun telefon qilsalaringar xudo xohlasa javob beriladi ikala nomlarga ham javob beriladi telefon qilaverasizlar birinchi nomrin rossyadagilarga maqul xudo xohlasa сразу telefon qilib rosiya turgan bo'lsangiz, kelishib olib turib uydan uydagilar jo'natib olib ketsalarnham bo'laveradi endi beka topishga o'ylanganlarga laaia tashab beriladi uzoqdan kelmoqchi bo'lsalar ha xudo xohlasa telefon qilsangiz, egalar tashab berishadi shunga o'xshagan mana dehqonlardan so'raganlarga ayniqsa munaqa suti borini so'raganlar o'ta ham ko'p edi chiqardiklar yaxshi variantdagi sigiremiz ham o'zini o'zi bemalol baqadi xudo xohlasa qisirga baqsan ham bog'ozga boqsala ham o'zini o'zi baqib mana shu payt kelganda foydasi so, foyda qolaveradigan variantdagi mollar to'g'risi bizni qo'llab quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar shunaqa mollarga almashtirish bartera hisobi bo'laveradi